Hello obunachilar, sizlar bilan men Rezer. Obunachilar, biz olmos topishni ikkinchi qismini chiqaryapmiz, to'g'rimi, Rezer 2? Ha, sizlar 5 ta like yig'ibsizlar. Uzr obunachilar, server otib yubordi. Uzr. Mana obunachilar, bo'ldi. Ha. Qayerdasan sen? Nimaga? Yo'q, o'zi. Yo'q, aytmayman. Obunachilar, men oltin kiyim topgan edim oldingida. Aytgancha obunachilar, itim qani mani? Yo'q, o'luvdimi? Kommentariyada yozib ketinglar. O'lgan bo'lsa, bu bek zo'r deb. Eh, itim. Ha, Rezer 2. Bu bek zo'r deb yozib ketishsin, ha, to'g'rimi? To'g'rimi? Mana aytganlardan. Ya obunachilar, u olmos toparmikan o'zi? Ya o'ladi hozir Rezer 2, zo'r bo'lardi o'lsa. Men ham o'lgan edim. Voy, o'lib qoldim. Ha, men ham o'lib qoldim bir marta, esingdami? Eshitdim, yo'q. Endi sen ham qayta kuchay, men ham qayta kuchayganman. Nechta narsam obunachilar, temirim ham bor edi. Zombi yo'q, haromi. Yana o'lib qoldim. Yana o'ldingmi? Men o'zi omadsizman. Men ham haligini o'lib qoluvdim. Narsalaring ham yonib ketdimi? Bilmayman. Voy, Qarang, biz archali joy topdik obunachilar. Agar rezervga narsalarni olib olamiz. Man lavani ichiga tushganman. Tushib ketadi o'lganingda ko'p narsa. Hali dedim, olmos eshitdim men. Oltinlar topuvdim. Menda oltin kiyim bor. Menda oltin kiyim bor. Happy birthday to you. 100% man yutkazaman, bilasizlar, qarab turinglar. Man yutkazaman 100%. Juda yaxshi olaylik obunachilar. Olmos topsang ham sindirishing kerak bo'ladi. Obunachilar, agar bu videoda topolmasa kim yutishini yozib qoldiringlar taxminan. To'g'rimi? Yo Rezer 2 deysizlar, yo Rezer deysizlar. 100% mani yetishga hamma yomon ko'radi meni. Bu dunyo menga yomon. Obunachilar, birortalaring Rezer 2 zo'r yozib beringlar. Mana man sevgan narsa topdim. Obunachilar, qani kim zo'r deb yozishar ekan? Ay, gapingni eshitib qoldim, Rezer, meni yaxshilama, mayli. Obunachilar, Huslodani ham yaxshilab beringlar. Uzr obunachilar, bitta o'rtog'im ismini aytib yuboribman. Buni eng yaqin o'rtog'ida u gapiraveradi. Nimaga chiqolmayapman? O'zi obunachilar, mani haqiqiy ismim Rezer. Radno ismini obunachilar kommentda kutib qolamiz. Ha. Yo'q, kommentda o'z Telegram kanalimda aytaman. Telegram kanalim bor obunachilar. Telegram kanalimda 20 ta odam yig'ilsa ismimni aytaman. Haqiqiy ismim bu. Obunachilar. Suvga tushib ketdim. Mani eng yaxshi obunachim kim deb o'ylaysan, Rezer 2? Bilmadim. Kim mana shunda uzun komment yozsa, ana mani eng yaqin obunachim bo'ladi. Mani ko'p ko'rgan obunachim bo'ladi. Rezer 2 bilan mani biz birinchi ikkalamiz video chiqarganimizdan beri taniydigan bo'ladi. To'g'rimi? It boqib oldim yana. Man itam qonim yo'q. Eshitma. Yur, yur ey, it. Itim yur. Nonim yo'qolib bo'ldi-ku. O'lding-ku. Endi menga seni ko'rib qolsam menga non berasan, ha? Manda non yo'q-ku. Ya, haligimi? Topib olaylik birga. Ha. Itimiz topib beruvdi. Sani ham iting o'luvdimi? Manda it yo'q edi, sani iting topib qo'ydi, yarmini menga berding, ko'rib qoldim. Ya, videodan tashqarida. To'g'rimi? Videodan tashqarida beruvdim obunachilar. Och qolib ketuvdi. Mayli, kelib beruvdim. Men bunga nima berganimni aytaymi, obunachilar? Kirka. Ha, toshkirka beruvdi. Berdim, u. Toshkirkani yasash osonmi? Mol ham berdim. Mol? Qo'y topish oson. Qo'ydan hech nima bermas. Bermaydi. Tepali joy topdim, faqat kerakli joy topdim. O, temir topdim. Man topganim ham yo'q. Qanaqali joy topdim. Lavali joy. Pastga obunachilar olmos topamiz. Yo'q, bu qismda topamiz obunachilar olmos, yo'q narigi qismda. Menimcha bu qismda topaman shekilli. Nimaga? Shaxta zamanda. Qarang. Mana. Shaxtada olmos bo'ladi. Yana bitta temir. Biz aldashdi obunachilar. Yopiq ekan joy. Ashuncha yurib keluvdim men. Bo'lmasam obunachilar biz pastga qaziymiz. U qazaveramiz, yangi shaxta topamiz. Itim tushyapman. Kim yutadi deb o'ylaysan? Sen bu yerdan yurib oldingmi? Yo'q. Mana. Yo'q. Bunaqa nima narsa qo'yib ketgan ekansiz. Qanaqa? Mana. Men shu yerdan yuruvdim. Ana obunachilar buni kuzatmoqdamiz. Qanaqadir shaxta topdim. Yo'q, men u shaxtada basmayapman lekin. Ha, shaxta topdim zaten. Bir Sizlar iloyim dedingiz. Ben uni gapini aytdim. Bu yerda hech nima yo'q-ku. Yana o'rtamiz. Sen ham bilan o'rtag'ingni aytaverar ekansan. Ha, faqat ertalabda kechgacha shu bilan o'ynayman. U bilan PlayStation'da, ha? Ha, PlayStation. Razer bilan ham o'ynamaganman. Razer bilan ham o'ynaganman. Yutqizib bergan. Ha, bir-birda yutkazib berganman. Futbolda Futbol o'ynamaganman. Ammo lekin futbol o'ynamadi obunachi. Lekin tushyapman, eshitman. Shaxta. Obunachilar rezervga mana shaxtaga tushyaptimikan? Shaxta yo'q. Obunachilar topolmayapti. Shaxtani tayimi. Biror temir ham chiqmayapti endi. Yotadigan narsa yo'qmi sani? Yo'q. Maniki ham yo'q edi. Qayerga bekinib turadi? Bilmadim endi. Men yerga bekinib turaveraman. Qorong'i tushyaptimi? Men shaxtadaman. Ehtiyot bo'lgin, bitta shaxtada ilonlar bor deydi. Men ham shaxta topdim. Ehtiyot bo'lgin, ilonlar bor. И temirni ustida turib turib temir yo'q deyapman ekan. Ye. Bu yerda yegana grami bor ekan. Obunachilar yo'q, uchinchi qismni toparmikanmiz? O'zi ancha vaqtimiz ketdi. Ye, bu videoda ham toparlasizlar. Ye, topar. Qachon toparkanmiz? Ye. Ne manga. Men aylanib chiqdim yani. Temir ham topolmadim. Sen haligi nimada topuvding-ku? Bu yarim yo'l ekan, shu yoqdan yo'l bor ekan. Undan ham chapdan ham. Aşağıda botqoq ko'rdingmi? Ha. Botqoq tomonda shaxta ashitdami? Nima edi? Botqoq tomonda bitta archali joy bor. Archali joyidan 10 metr yursang, chapga yurasan, chapga yurasan, keyin o'ngga yurasan, chapga yurasan, o'ngga yurasan, shaxta chiqadi. Man shundan. Ye, qishloq topdim. Shaxtada bo'lib turibman. Yo'q, shaxta. Ye, qishloq bazagan. Obunachilar, biz bitta joyda o'tirib temirimizni eritamiz. Qishloq bazagan, men aldandim. Aldanaverasan desam. Qishloq topoding o'zi. Yo'q. Nerede? Qishloq topganimizda zo'r bo'ladi. Ha, manga kiyim kerak emas. Men boyman. Narsa chiqib qolishi mumkin. Hali uy bor edi-ku. Ha, olmos ham chiqishi mumkin kompotni uydan. O'sha. Menda emas, sehrlangan oltin kiyim bor. Nimadan tushgan? Yana yurib qoldim. O'ldingmi yana? Hazırlaştım. Gulli joy topdim. Obunachilar, menimcha video hozir tugaydi. 2 minut, 3 minut bor. Hozir 1 minutdan keyin tugaydi. Ye, yana. Ye. Qishloq yo'q bu dunyoda. O'zi qishlog'ini yo'lanmoqda edi. Bu Minecraftda menimcha qishloq bormi? Mana botqoq. Botqoq. Endi botqoqda qarasak archali joy bor. Ha, ko'rdim. Daraxt tepasiga chiqib. Ancha temirimiz eribdi obunachilar. Bizda bu. Yo'q, yo'q, zombi yo'q, zombi. Hazillashgan hazil bo'ladi. Men hech qayerga yurganim ham yo'q. Biroq qishlog'i temirdan topolmadim. Temir o'zimda. Manda 21 ta xolos. Mana temir kerak. Qatti. Mana. Archali joy topdim. Qani? Mana. Men aytda basman. Obunachilar, menimcha hozir video tugaydi. Bo'ldi rezervga. 14:30 sekund bo'lganda video tugatamiz. 14,5 minut chiqargan bo'lamiz. Bizda obunachilar vaqt cheklangan, 15 minutdan o'tkazsak bo'lmaydi. Bo'lmasam video yuklanmay qolamiz. O'zi biz bitta yangilanish olib zo'r video chiqaruvdik-a? Yuklanmay qoldi. Biz endi shundan keyin boy va kambag'alni videosini chiqaramiz. Adash 40 ta boribmiz, 15 ta like. Ha. Xayr obunachilar, video tugadi. Xayr.